Assalomu alaykum, chempionat Asia sayti kuzatuvchilari. Bugun O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi chorak finaldagi Saudiya ustunidan qozonilgan g'alabadan so'ng yana mashg'ulotlarga qaytdi. Yarim finaldagi raqibimiz Indoneziya terma jamoasi. Eslatib o'tamiz, Indoneziya Olimpiya terma jamoasi chorak final bahsida Janubiy Koreyani penaltilar seriyasi bo'yicha mag'lub etib, yarim finalga yo'l olgandi. O'zbekiston terma jamoasi esa kecha Saudiya Arabistonini 2-0 ga mag'lub etdi. Yarim final uchrashuvi 29 aprel kuni O'zbekiston vaqti bilan soat 19:00 start oladi. Iye, makam mı? Avvalambor assalomu alaykum Husayn, O'zbekiston terma jamoasi kecha chiroyli g'alabaga erishdi. Kechagi o'yin haqida fikrlaringiz? Avvalambor assalomu alaykum. Kecha yaxshi g'alabaga erishdik, Xudoga shukr. Bu jamoamizning g'alabasi bo'ldi, chiroyli o'yin bo'ldi. Bizni duo qilib turgan O'zbekiston xalqiga hammaga rahmat deymiz. Bundan keyin ham bizni duo qilish davom etsin, Xudo xolasa. Yana oldimizda yaxshi o'yinlarimiz bor. Keyingi raqibimiz Indoneziya haqida nima deya olasiz? Yarim final uchrashuvi. Indoneziya haqida o'rganib bormoqdamiz. Murabbiylarimiz o'rganishgan, bizga ko'rsatishmoqda. Xudo xolasa ularga ham yaxshi taktika qilib, o'zimiz oldimizda turgan maqsadimizga olg'a boramiz. Вот. Оп. И раз, два. Два. Ой, да.